Yana Jamshid ketdi. Yana video olamiz ertaga. Agar vaqtim bo'lsa. Siz endi Качок Гренни, qariganlar aynigan kampir. To'rtinchi qism. Ketyapti. Качок Гренни. Ketdi, do'stlar, yana videoga. Hammamizga ma'lumki, like va obuna tugmachalarini shunchaki bosib qo'yish qiyin ish emas. Biz uchun esa bu juda katta motivatsiya va rivojlanishimiz uchun imkoniyat bo'ladi. Chiqsa. Qani ko'ramiz, kim kuchli ekan. Bobojon, albatta men kuchliman. Qani, bir, ikki, uch, to'rt, oy. Voy, bobo. Ah, endi meni ko'rgin. Qani, bir, ikki, uch, to'rt, besh. Voy, voy, bular nima qilishyapti? Yo'q. Qani, aha, mendan kuchlisi yo'q, billaring. Ana, ko'rib qo'y. Voy, men ham qila olaman buni. Qani, qani, ya, nega o'xshamadi? Oy, hali ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Oy, tugunjon, nimadir qilishimiz kerak. Nimadir. Oy, oy. Bitta g'oya bor. Qani, eshiting, dugonajon. Wow. Yaxshi. Tinam bilmay mashq qilishyapti ya. Oh, lekin unga umuman e'tibor bermang, dugonajon. Bizni zakazimiz bo'lsa yetib keldi. Mana, qani, ichingchi. Hozir ko'ramiz. Qani? Hoppa. Yordam berish kerak, ana. Ha, ha. Ha, bosing, dugon, bosing, bosing, bosing. Va nihoyat biz bunga erishdik. Mana, endi kim kuchli ekanligini ko'rsatib qo'yamiz ularga. Hay. Qani, bosing. Yes. Va nihoyat ketdik g'alaba. Qarang, qara, qara, men kuchlisiman, mendan kuchlisi yo'q bu dunyoda, bilsang ne bor. Ya, salom, bolakaylar. Qani, sizlarga mashq qilishda bitta master klass beraychi. Qani, kerak bo'lsa o'zlaring sanab olinglaring. Acımayın ko'rsataman sizlarga. Qani. Qanaqasiga? Albatta shunaqasiga ustida kulmaslik kerakdi. Yo'q, bunaqasi. Qani, joy yashang. Opa, voy. Va nihoyat yana o'sha uyga yetib keldim. Xo'sh. Ichkariga bir ko'rib chiqish kerakka o'xshaydi. Qayerdan kirsam bo'lar ekan, ha? Ey, ey! Musib, nega tashlaysan ustimga, ey? Sen hali kilmaqni qo'yapsan, bratishka. Hozir oldingga tushaman. Yo'q, kerak, emas, kerak emas. Mana kerak, endi shu yerda turasan. Qani, ketdik. Ichkari sal eskiroq ekan, lekin normalniy uy. Qaysi bu yerda kim bor? Ya, voy, bratishka, muzqaymog'ingdan ber menga. Ey! Hey. Muzqaymog'ingni ber. Ha, senga ko'rsatib qo'yaman. Muzqaymoqni ber dedim. Oh. Oy, uncha to'xtab tur, to'xtab tur, to'xtab tur. Bu yerda biroz o'tirib tur. Men esa hozir kelaman. Oy, ya, qoch. Bu yomon ekan-ku. Ya, muzlatadigan quroling bormi? Qoch, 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 qoch. Muzlab qochdi. Bilmaysan-ku. Voy. Yomonam charchadim. Ya, bu tarafda kim bor? Ya, bu siz bormisiz? O, assalomu alaykum. Ya, nimaga buncha kulasiz? Buvi, eshityapsizmi? Ya, xavotir olmang. Rostdan ham qiziqarli. Kinoga o'xshaydi. Qani, ko'raylikchi birgalikda. Voy. Просто ya. Sen qaydan qaydan paydo bo'lding, eshak? Ya. E. Ey, eshak, sen hali buvimni muzlatasanmi? Mana qara o'zingga. O'zingga ol, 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 ol uxlatishga. Aha. Ha, endi kim muzlashini ko'ramiz. Pulni bitta xotin. Qani, qani. A, buni ko'rish kerak. Voy, rostdan. Qaysi biring qo'yding bu kanalga? Sen boboy, mana senga. Hozir bu kanalga o'tkazaylikchi. Ne kulasizlar? Nega axir meni ustimdan kulyapsizlar? Mana senga, sen ishchi, sen ko'rganmiding? Pulni menga ber. Qani, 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 qani. Ko'raylikchi, yangi kanallar bormikan? Ya. Bular o'rkuvashki. Ha, aytma. Xo'sh, xo'sh. Ey, nega buncha ko'p o'tkazasan? Hozir pulni buzib qo'yasan-ku, eshak. To'xtat, pulni menga ber dedim. Yaqubjon, sizga men ham ko'rishim kerak. Ha, pulni talashma. Yaxshisi menga bering. Yo'q, menga ber dedim. Yo'q. Ay, nimaga buncha janjallashadi bular? Pulni yaxshisi menga berib qo'ya qolinglar, men yaxshi ko'rsatuv topayotgandim. Ber, ber, ber. Ya. Qayoqqa chaqiryapti? Bizni qayerga boshlamoqchi? Qani, let's go. Voy, voy, voy. Ay. Ay, bosma. Meni bosma. Bosma. Va oxirgi bezaklar, tortimiz tayyor. Voy, sen kimsan? Ya. Menga turmushga chiqing. Iflos, yo'qol. Eshak uyatsiz. Voy. Menga turmushka chiq, iltimos. Bu nima bo'ldi yana? Chiqtir boboy. Jonginam, menga turmushga chiqa qol. Ay! Mana bu qaranglar. Qani, qani. Voy! Ay, voy, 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 bel, voy. Voy. Ay. Voy, shamol kuchli bo'lyapti-ku. Ishlayapman. Aha, topdim seni. Jonginam. Menga turmushga chiq, iltimos. Menga turmushga chiq. Qaranglar, mana sizlarga zo'r narsa. Uyatsizlar. Ya. Ichkarida bilinmaygina yurishim kerak. Voy, yangi narsalar olib kelishdimi do'konga? Voy, menga turmushga chiq, jonginam. Mana senga turmushga chiqish ko'rsataman. Turish turmushimga. Voy, bular qoch, yo'qol, quvib. To'xta, to'xta. Qoch. Qayerga ketdi u? Shu yerdaman. Mana senlarga, hammangga. Kallalaringga. Shu yerda yotsalaring yaxshi bo'ladi. Yaxshisi mixlab tashlaymiz. Qani, qani. Bo'ldi hisob. Uy, yomon ham charchadim. Uxlamasam bo'lmaydi. Kiyimni, ay! Menga turmushga chiqganlar. Yo'q, xudo. Sen meniki bo'lasan. Faqat meniki.